بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أزيز داشلر الله تعالى الحمد سنا لر محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم جا درود صلوات لر مز أصحاب لر تابعين تبع تابعين لر شبكة لا إله إلا الله محمد رسول الله دجن بارتا ممن مسلم لر الله, الله تعالى ل. mag'firat bo'lsin qadaminglarga hasanot alloh hammalarimizni bugungi ulug' niyatila bosgan qadamimizga ajrlarimizni ko'paytirib bersin gunohlarimiz ko'p azizlar alloh gunohlarimizni mag'firat qilsin oxiratdagi jannatdagi maqomlarimizni baland qilsin va keyingi jumada ham allohning baytlaridan birida jumani qoyim qilishlikni barchamizga nasib ro'za aylasin Inshaalloh azizlar siz va bizning go'zal sifatlarimizdan mo'min musulmonlar butun dunyoni lol qildiradigan lol qoldira oladigan sifatlardan biri haqida suhbatlashamiz bu ham bo'lsa islomda ozodalik va poklikka e'tibor muhtaram jamoat albatta muqaddas dinimiz islom poklik va ozodalik dinidir dinimiz insonni har narsada ruhiy ma'naviy hamda jismoniy poklikka chaqiradi alloh taolo qur'oni karimda pok bandalarni yaxshi ko'rishni bir necha o'rinlarda zikr qiladi jumladan baqara surasining ikki yuz yigirma ikkinchi oyatida deb marhamat qiladi sadoqallohi albatta alloh shungacha bilmay yo'l qo'ygan xatolarni chin tavba qiluvchilarni va obdan poklanib yuruvchilarni sevadi deb marhamat qiladi alloh taolo qur'onda aytyaptiki man tavba qiluvchilarni yaxshi ko'raman qarang a Şundeyem, darsan, yani biz ollohga osiylik qilsak aytganini vaqtida qilmasak bergan rizqlariga shukur qilmasak shunda ham tavba qilsak san haqdorsan majbursan demayaptida gunohlarimizga tavba qilsak yana bizni yaxshi ko'rib qoladi xuddi ota onamiz biz qanchalik unga yomonlik qilmaylik bir kuni otajon yoki onajon desak yana ya bag'rini ochgani kabi alloh taologa osiylik qilsakda bir kuni esak yo robbiy gunohlarimni kechir ba'zi bir gunohlarni bilib qildim ba'zilarini esa bilmay qildim gunohimni kechir desa alloh taolo yaxshi ko'rar ekan yaxshi ko'rishi nima bilan desa gunohlarimizni kechirish bilan ikkinchisi esa ikkinchi toifa o'zlarini poklovchi insonlarni yaxshi ko'radi poklovchi insonlar kim desa siz biz mo'min musulmonlar to'g'ri butun dunyo poklanadi lekin bu yerda niyat bor dinning amri bor bugungi kunda g'arbdagi poklanuvchilar insoniylik deydi yoki gigiyena deydi biz musulmonlarchi biz hamma narsani chekkaga surib nima uchun ovqatdan oldin uch marta qo'l yuvish nima uchun ovqatdan keyin uch marta qo'l yuvish deb sahobalar so'ramagan modomiki rasulloh aytdilarmi bo'ldi shuni qilamiz degan lekin uning tagida hikmat borku bugun insonlar go'yoki qiladigan ishini manfaatini birinchi so'rab keyin qiladi buni insoniylik deydi musulmonlarning boshqalardan farqi shunda modomiki olloh qur'onda aytdimi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sunnatlarida qilinganmi tamom mutiymiz qilamiz deymiz hikmatini bilib qolsak mashaalloh deymiz yana iymonimiz ziyoda bo'ladi bilmasak rasulullohm bekorga ki qilmaganlar bugun uni biz fahmiga yetmayapmiz deymiz xulosa qilamiz alloh taolo poklanib yuruvchilarni sevadi deyishdan murod kirlik va najosatlardan suv bilan poklanib yuruvchilar degan tafsirda bayon qilinadi aziz yintdoshlar islom poklik va poklanish ishlariga o'cha jiddiy qaraydi dunyoda islomdan boshqa hech bir din tuzum yoki falsafa poklikni va ozodalikni iymonga tegishli deb aytmagan bu darajaga ko'tarmagan ham bir vaqtlar yevropada masihiy dini hukmronlik qilgan paytda poklik gunoh hisoblangan mana tarixda bilasizlar ayollar shayton deyishgan ya'ni shayton insonga qanday ziyoni yetsa ayol ham shunaqa deb ayollarni ajratgan arab johiliyatida qizlar ko'milingan endi shunday bir tarix o'tdiki g'arbda nasorolar hukmronlik qilgan davrda poklikni ya'ni yuvinishni gunoh deb bildi o'n kun yigirma kun yuvinmasa faxrlanar ekan man yigirma kundan beri yuvinmadim deb bu demak tabiati xira insonlarni gapida o'n kun yuvinmasa inson faxrlanadimi sasib ketadiyu kishilar o'ziga kiyim boshiga uzoq vaqt suv tekkizmaganlari bilan maqtanishardi hozirda ham ko'pchilik nazarida poklik tibbiy yoxud shaxsiy ozodalik deb tushuniladi bizda esa buning aksi ba'zida taklif qilinsa ba'zida poklik bizda farz alloh qur'oni karimda nima dedi adu إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنوبا فطهرو. صدق الله العظيم أي إيمان كيل أجر نماز أقش لك اختيار قسال يعني نماز أقم أقش بوسال لنجز قول إنجزنا ترساق بلن بل إنجزنا وياغ إنجزنا توبق الله تعالى تحارتنا فرز o'zi bilan rost gaplashuvchi bandasini o'rtasida poklikni iroda qildi hech qachon namozdan oldingi tahorat bu ixtiyoriy emas bir poklanib qo'yaylik namoz o'qi yo'q modomiki tahorat qilmasak kavbani ichida o'qigan namozimizni foydasi yo'q mana bizni dinimiz kimlardir nopoklikni o'ziga faxr deb bilgan bo'lsa bizni dinimiz poklanishni shart qilib qo'ydi poklikni farz qilib qo'ydi abu xurarr roziyallohu anhu rivoyat qiladilar poklikning oxiratdagi foydasi deya payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam albatta ummatim qiyomat kuni tahoratning asaridan peshonalari oppoq va oyoq qo'llarida nur taralib turgan hollarda chiqurlar bas sizdan kim o'z peshonasiga qashqasini uzaytirishga qodir bo'lsa shuni qilsin dedilar qiyomatda ummati muhammadiyani farqi shunda bo'lar ekan ha milliardlab insonlar mana hozir sakkiz milliard bo'ldik deyapmiz bizgacha qancha milliard odam o'tgan bularni hammasi hisob kitob qilinadi ana shundoq milliardlar ichida sizu bizni boshqa ummatdan farqli jihatimiz tahorat qilgan a'zolarimizdan nur chiqib turar ekan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytyaptilarki kimda kim oxiratda kim, ana shu nuri qashqasdan murod nur nuri ko'p bo'lishini ixtiyor qilsa ziyoda qilversin shu uchun ba'zi bir ulamolarni tahorat qilganini ko'rganmiz bu shimlarini yoki shalvarlarni shimarib to tizzagacha yuvishar ekan oyoqlarini biz yoshligimizda hayol qilardikda nima bu shariatda to'piq bilan birga yuvilsin degan bular tepaga qarab yuvar ekan tepadan yuvib yuvitshar ekan desak endi bildik bu hadislarni o'qib o'sha şey, nurim ko'paysin deb tizzadan boshlab yuvadigan olimlar bo'lgan qo'l desa mana bu, yani. bu yelkagacha qo'shib yuvganlar bo'lgan nima uchun shu hadisdan kelib chiqib ana shu ma'noda oyog'ini yuvayotgan inson sal ziyoda qilib yuborsa ziyoni yo'q qo'lini tirsagi bilan yuvayotgan inson sal tepadan yuvib yborsa buni hech qanday ziyoni yo'q balki sunnatga amal qilgan bo'ladi tahoratning ma'naviy foydasi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam dedilar vaqtiki musulmon yoki mo'min banda tahorat qilsa bas u yuzini yuvganida o'sha suv yoki o'sha suvning oxirgi qatrasi ila uning ikki ko'zining nazari orqali qilgan xatolari to'kiladi vaqtiki ikki qo'lini yuvsa o'sha suv yoki o'sha suvning oxirgi qatrasiila uning ikki qo'li bilan qilgan xatolari to'kiladi vaqtiki ikki oşasur, oyog'ini yuvsa o'sha suv yoki o'sha suvning oxirgi qatrasi ikki oyog'i bilan yurib qolgan xatolar to'kiladi shundoq qilib u gunohlardan pok bo'lib chiqadi deb marhamat qildilar imom muslim va termiziy rivoyat bundan ortiq yengillik bormi dinimizda astag'firullohi va atubu ilay qo'limiz bilan ko'zimiz bilan oyog'imiz bilan qanchadan qancha masiyat qilganmiz qilishda davom etyapmiz olloh kechirsin oyoq bilan olloh rozi bo'lmagan yo'lga yuryapmiz bu qo'l bilan olloh xohlamagan ishni qilyapmiz qarama degan narsaga ko'zimizga qarayapmiz gunohimiz bor modomiki namoz o'qiyotganda inson namozdan oldin tahorat qilar ekan shu niyat bilan qilsin shunda tahorat qilgan odam mazza qiladi og'rinmaydi qish bo'lsin yoz bo'lsin sovuq bo'lsin issiq bo'lsin og'rimaydi nega uning bitta maqsadi bor bismillah deb qo'limni yuvara ekanman qo'limdagi gunohlarim to'kiladi bismillah deb yuzimni yuvor ekanman bu yuzimdan oqayotgan tomchining o'zi bilan yoki oxirisda ko'zimda qilgan gunohlarim kechirilar ekan oyog'imni yuvar ekanman bu oyoq bilan ollohni rozi qilmagan yo'llarimga yurganim uchun suv tomchisi bilan gunohim kechirilar ekan degan niyat bilan qilsangiz suvni issiqligiga ham qaramaysiz sovuqligiga ham qaramaysiz qishga ham qaramaysiz yozga ham qaramaysiz nega hamma o'zini dardini o'zi biladi men o'zimni gunohimni o'zim bilaman siz o'zingizni gunohingizni o'zingiz bilasiz xuddi shundoq ekan poklik bizda faqatgina musulmonni sifatigina emas balki o'sha poklikning tagida juda katta manfaatlar bor biz yuqorida ma'naviysini keltirdik sahiy ham poklik katta foydasi bor inshaalloh uni ham o'z o'rnida aytamiz boshqa bir oyatda esa alloh taolo marhamat qiladi shaytonir rojim unda poklanishni xush ko'radigan kishilar bor olloh esa poklanuvchilarni sevar deb marhamat qiladi oyatning tafsirida mufassirlarimiz aytibdiki ikki marta poklanadi degandan murod o'zi bilamizki shariatda fiqda istibro degan masala bor istibro degani erkak kishida de bo'ladi bu faqat ayollarda emas erkak kishi peshob qilganidan keyin nima qiladi yo'lda kanalda qolib ketgan siydikni chiqishini yo'lini qiladi bu uch xil yo'l bilan bo'ladi yo yo'talish bilan yo sakrash bilan yo ayiqqa o'xshab yurish bilan nega desa siydik to'laligicha chiqib ketmaydi shuning uchun man tahoratxonaga <laughs> kirganimda hojatxonaga kirib a chiqqan odamni tahoratiga ichim chiqmaydi nimaga bu istebro qilmadimmi deyman ya'ni man ba'zilar istibro deb yarim soat qirq minut o'tiradiyu bunaqa demoqchi emasman hammani o'zini odati bo'ladi kimdir yo'talishga odat qilgan kimdir sakrashga odat qilgan kimdir ichida oyog'ini ichidaoyog'ini qilib xuddi yurganday qiladida o'sha vaqtda siydik tepadan pastga tushadi ana endi sizni qalbingizda harakat qilib bo'lganingizdan keyin siydik qolmadi deb bo'lganingizdan keyin keyin endi u mustahab amalni qilasiz o'zi aslida agar siydik besh tangali yoyilib ketmasa najas yoyilib ketmasa yuvish shart emas to'g'rimi yuvish shart emas o'shaning uchun ham mustahab qilib chiqing degani endi siz o'zi yuvmasangiz ham bo'lardi lekin yuvib mustahab ya'ni savob ish qilib chiqdingiz deganida de, o'zi lekin najas yoyilib ketsa unda nima bo'ladi yuvish farz bo'ladi bu yerda Ta alloh taolo aytyaptiki bu aslida ansorlar to'g'risida gap ketyapti madinada bo'lgan voqea qubo masjidi atrofida bo'lgan voqea ular nima qilardi istebro qilishardi ya'ni kesak bilan tozalanishardi va shu bilan bir qatorda yana ular poklanib suv bilan ham yuvib qo'yardi avratni suv bilan yuvardi alloh taolo ularni bu ishini madih qilib maqtab nima dedi u evet. yerda shunday kishilar borki shunday insonlar borki poklanishni xush ko'radilar olloh esa poklanuvchilarni sevadi o'zi iste'bro qiluvdi lekin yana suv bilan yuvdi ularni olloh yaxshi ko'radi deb alloh taolo qur'onda bayon qilgan va mufassirlar aynan bu oyatdan murod mustahab qilish deb tafsir qilishgan endi eshiting bavl qilgandan keyin istinjo qilish ya'ni bavl o'rnini yuvish poklik va salomatlik uchun eng muhim omillardandir bugungi kun tibbiyoti bavl va najosat o'rnini suv bilan tozalash yuvish insonning turli tanosil kasalliklardan saqlanishiga sabab bo'lishini baralla aytmoqda nabiy sollallohu alayhi vasallam bu ishni o'z ummatlariga o'n to'rt asr oldin aytib qo'yganlar g'arbda azizlar g'arbda peshob yo'li va orqa hojat chiqish yo'lidagi rak ko'p ekan ankalogik kasal ko'p ekan peshob yo'lida va g'oyit yo'lida musulmon o'lkalaridagi onkalogik kasallarni ko'rib chiqqan jigardan bo'ladi o'pkadan bo'ladi oshqozondan bo'ladi ketdi har xili borku ko'rib chiqilsa musulmon o'lkalarda ya'ni musulmonlar yashaydigan yurtlarda old va orqa najosat chiqadigan yo'lda rak yo'q ekan deyarli nima uchun desa u o'zi yuvmasligidan bo'lar ekanda u pok tutmasligidan bo'lar ekan u musulmonchi agar u bir kunda besh mahal namozga tahorat qilsa besh marta yuvgan bo'ladi pokizalangan bo'ladi unda hech qanday mikrob qolmas ekan mana boshimizdan o'tkazdikku olloh asrasin qaytib kelmasin bir kasallik keldi qo'limizni yuvaverdik borib ko'rishsak ko'rishmasak yuvaverdik sovun bilan yuv dedi yana bir narsa sasov narsalar bilan yuv dedi qo'rqib qoldikku ha bu islom bu o'zi uyqudan uyg'ondingmi qo'lingni idishga solmasdan qo'lingni yuv degan taomdan oldin qo'lingni yuv taomdan keyin qo'lingni yuv deganlar nega bunda mikrob bo'ladi lekin rasulullohlam mikrob bo'ladi deb aytmaganlar bugun bildik biz o'sha narsani <coughs> buning tagidagi hikmat shu edi azizlar ana shu ma'noda tibbiyot olimlari bugun musulmonlarda bu kasallik yo'qligini tan olib ular pokiza insonlar deb qabul qilishadi endi azizlar namoz o'qir ekanmiz yuqorida aytgandek namozni kaliti tahorat musulmon kishi namoz o'qir ekan tahorat qilar ekan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatlaridan biriga amal qilishga harakat qiladi buni mustahab deyiladi ba'zilar sunnat deyishadi vojib deb fikr berganlar ham bor u nima desa misvok ishlatish misvok misvok nihoyatda foydali bir narsa ekanda ibnul qayyum misvokni foydalari haqida bir nechta narsalarni sanagan ekanlar avvalo misvok odamni og'zini xushbo'y qilar ekan ikkinchidan misvok ishlatish milkni mustahkamlar ekan ya'ni o'ziga o'ziga qonab ketmaydigan uchinchidan balg'amni ko'chiradi to'rtinchidan insonni ko'zini ravshanlashtirar ekan chunki unda shunaqa bir modda bor ekan undan keyin tishni darz ketishini yo'l qo'ymas ekan undan keyingisi oshqozon faoliyatini yaxshilaydi chunki yuqorida aytgandak unda bir shunaqa chiqadigan namlik bor mana zulik qo'ydirganimizda undan so'lak chiqadi to'g'rimi u so'lak qonga borgandan keyin qonni nima qiladi suyultiradi qon bosimi tushadi degani alloh taolo uni so'lagiga o'sha shifoni berib qo'yganda xuddi shundoq misvokda ham shunday bir modda borki uni siz ko'zingiz bilan ko'rmaysiz ilg'amaysiz lekin o'sha asnosida chiqib tufugingiz bilan ichingizga ketgan vaqtda oshqozonni faoliyatini yaxshilatar ekan va ovozni tiniqlashtiradi taom hazm bo'lishiga yordam beradi nutq talaffuzni yengillatadi ibodatga rag'batini kuchaytirib ziqlik kabi noxushliklardan asraydi va eng oxirgisi uyquni qochirsada ammo toliqish neligini bildirmaydi kishini g'ayratlantiradi debdi bu bir insonni misvokning foydalarini aytgani bundan ko'p bo'lishi mumkin hali kashf qilinmaganlari bo'lishi mumkin bu biro bir ikki yuz uch yuz yildan keyin bizdan keyin bir domla gapirganida o'n asr oldin o'n bitta degan ekan hozir o'ttizta deyishi mumkin chunki olloh taolo biror bir narsani bekorga yaratmagan ya'ni botilga yaratmagan hammasinin hikmati bor <laughs> hozirgi zamonaviy tish tozalash cho'tkalari esa bir ming sakkiz yuz oltinchi yilda ixtiro qilingan bu degani yaqinda ikki yuz yil degani ajdodlarimiz ming yillardan buyon arak degan daraxtning shoxlaridan maxsus yasalgan vosita misvok yordamida og'iz tishlarini tozalab yurishgan ana azizlar <laughs> bizni dinimiz poklikning hikmatini mana shu joyda bilib olishimiz uchun mumkin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shuning uchun ham agar ummatimga og'ir bo'lmaganda edi men ularga har doim namozdan oldin misvoq qilishni buyurardim deganlar ya'ni imkoniyati bo'lmay qolgan insonlar xafa bo'lib qiynalib qolmasligi uchun shariatda bir xaraj bo'lmasligi uchun men buni buyurmadim amr qilmadim deganlar lekin ishlatishlik bu ayni shariat hisoblanadi hammamiz yaxshi bilamiz namoz o'qir ekanmiz shartlar bor jismimiz libosimiz va joyimiz pok bo'lishi kerak poklikdan murod yangi ha chiroyli degani emas najosat tegmagan degan jismimiz tanamiz najosatlardan xoli bo'lish libosimiz esa o'sha jismimizni satr qilib turgan bu kiyimlar va joyimiz esa namoz o'qiydigan joyimiz olloh bilan rost gaplashayotgan banda ham zohiri ham botini pok bo'lishi kerak zohiriydan murod inson ko'zi tushadigan holat botin esa qalb shu o'rinda azizlar ba'zi bir mulohazalarni yozganman kelinglar shuni o'rtoqlashamiz avvalambor musulmon kishi demak tahorati bo'lmasa quronni usholmagandan keyin tahorati bo'lmasa namoz o'qi olmagandan keyin tahoratning muhim amal ekanligini his qilsin va qanday holatda qanday ya'ni qavatli uydami yoki yerli uydami yashashdan qat'iy nazar tahorat qilish uchun sharoit qilib qo'ysin xafa bo'lmanglar ba'zi bir joylarga boramiz u tahoratxonaga kirgimiz kelmaydi kirsak bilaks kiyimimiz najosat bo'ladi shu xonadondagi insonlar namoz o'qir ekan shunga e'tibor bermaydimi sharoit qilish kerak ba'zi bir hovlilarga boramiz o'n sotik o'n besh sotix tahorat xonasiga kirgani qo'rqasiz viloyatlarda ham bor musulmon inson avvalo tahorat xonadagi sharoitni go'zal qilib qo'yadi nimaga najosat kiyimimga sachramasin najosat tanamga sachramasin mustahab qilishim uchun imkon bo'lsin bolalarimga ham bu imkon bo'lsin uyimga kelgan musulmon tahorat qilar ekan hech qachon ko'nglida qalbida g'ash bo'lmasin deb butun sharoitini aqlini ishlatib o'sha kichkina ikki xonali bir xonali dom bo'lsa ham shuni sharoitini qilib qo'yish kerak agar shunga bir pul bersangiz uyini bezaveradi lekin tahoratxonaga qaramaydi ba'zi bir millatlarni doktorlar aytadi borsangiz qori aka deydi ha desam bizni o'zimizni oddiy kiyingan yigitlarimiz o'sha qimmat kiyinib olgan boshqa millatlardan yaxshi deydi nimaga desangiz ular ustiga qarar ekan xolos deydi biz yechintirib ko'ramizku deydi o'shanda bilamiz kimligini deydi bizni sodda yigitlar oddiy yigitlar keladi lekin pokasa yaxshi atirlarni sepib keladi deydi zohirga qarab hech qachon xulosa qilmaslik kerak shuning uchun uy zo'r bo'lishi mumkin tahoratxonasi xafa bo'lsa u uyni foydasi yo'q ana shu ma'noda siz biz mo'min musulmonlar tahoratxonamizga qattiq e'tibor beraylik man buxoroda o'qiganimda tahoratxona qurildi madrasada bir balki aytib bergandirman yodimda yo'q bu to'qson to'qqizinchi yillarda bo'layotgan gap yigirma besh ming dollarga tahoratxona qurilgan endi to'qson to'qqizinchi yil yigirma besh ming dollar juda katta pul bo'lgan mana oramizda biladiganlar bor unga bir nechta işte uy bergan bo'lishi mumkin lekin mudir janoblari shu madrasaga yuzdan ortiq talabaga tohoratxona qurib berganlar unda g'usulxonalar alohida o'qituvchilarimiz kiradigan tohoratxona alohida talabalar kir yuvadigan joy hamma sharoit qilingan shunda domla bir kun hammani yig'ib bir mahzullik bilan aytib berganlar odamlar gapiryapti ekan bu qanday odamki bu din sohibiki bu e, isrof qilma deydida tohoratxonaga ham yigirma besh ming dollar ishlatadimi qanaqa odam bu shuncha ham taoratxonaga pul ketadimi deb gapirib yuribdi ekan men pulim yetmadi dedilar yigirma besh minggina pul yig'ilib qoldi ellik ming yiqqanda ellik mingni shu tohoratxonaga sarflardim nega agar mana shu tahoratxonadan chiqib ketayotgan talaba bo'lsin domla bo'lsin alloma bo'lsin alhamdulillah pokman deb chiqib ketmas ekan qayerda o'qisa o'sha yerda o'qisin namoz namoz emas modomiki shu tahoratxonada chiqib ketib bir tuproqni ustida o'qisin masjidga kirolmay uning namozi namoz shu uchun men qancha pulim bo'lsa tahoratxonani xalqqa mos ya'ni shunday bir qulay qilib qilishlik uchun ishlataman bu isrof emas dedilar shu gap hech qachon esimdan chiqmaydi shu uchun hozirgi bugungi kunda sharoit bemalol ya'ni o'zimizga qilishimiz mumkin bo'lgan biroz pul sarflasakda de, demoqchi bo'lganim hojatxona tahoratxonalarga e'tibor beraylik undan keyingisi tahorat asnosida kishining kiyimlari najas bo'lmasligi uchun e'tiborli bo'lish masjidga kirsanglar ya'ni tahoratxonaga kirsanglar bunday nazar solsanglar bu ko'proq endi namozni boshlagan insonlarda sodir bo'ladigan ishlardan biri mana bu shalvarni uzun kiyadi mayli endi uzun kiyishi o'zini ixtiyoridir lekin tahoratxonaga kirayotganda albatta o'shani shimalish kerak <laughs> ya'ni yerga tegmasligi uchun hamma ham bizga o'xshab e'tibor beravermaydida bir, bir insonlar bor hojatxonadan najasi bosib chiqadi u artilmasdan sizni agar o'sha kiyimingiz shunga tegsa bilingki sizni kiyimingiz benamoz bo'ldi shu uchun uyalmang tizzangizgacha ko'tarib oling kerak bo'lsa haqqi yo'q bir insonni nimaga bunaqa qilib olding deb kiyimni shimarib tepaga ko'tarishdan maqsad najas sachramasin va najas tegmasin ana shu narsaga e'tibor beraylik payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nima dedilar bu ikkita qabrdagi azoblanyapti dedilar nimaga azoblanayotganini bilasizlarmi deganda sahobalar alloh va rasuluh alam olloh va uning rasuli biluvchiroqdir dedi shunda payg'ambar sallallohu alayhi vassallam aytdilarki buni azoblanayotgan qabrning bittasini egasi sohibi o'zini najasidan to'smas beparvo edi shundoq kiradi peshobni qiladida bo'ldi u istibro nima unda kiyimga tegdi nima shaytonga yem bo'lib ketaveradi bilinglar qabrdagi azobning turlardan bittasi inson kiyimini va tanasini najasidan ehtiyot qilmaslik payg'ambar sayhivallamga bilindida u bittasi chaqimchi edi bittasi najosatdan o'zini ehtiyot qilmaydigan inson edi ana shu ma'noda siz farzandingizga tahorat qilishni o'rgatar ekansiz shu narsani yoshligidan ayting u shuni o'rganib qoladi biz shunday tarbiya topdik hatto ba'zi yigirma yil namoz o'qiyman yigirma yildan beri deydi tahorat qilsa ichimiz chiqmaydi nimaga bu darajada e'tibor berilmagan va aytilmagan shuning uchun men bugun farzandni tarbiya qilar ekanman unga o'rgataman mana bu istebro bo'ladi uyalmang bunda bolangiz o'rgatayotganda bu istebro bo'ladi bolam kiyimingga agar chiqib ketsa peshob tahorat qilmagan bo'lasan kiyiming benamoz bo'ladi namozing durust bo'lmaydi shuning uchun mayli jamoatdan qolib ketsang ham lekin tahoratni mukammal qil kiyimingga chiqmasin kiyiming najas bo'lmasin deb o'rgatsangiz inshaalloh ertaga u biz bilan yashamasa ham shunga e'tibor beradi va eng qizig'i ertaga u farzandiga ham shu tarbiyani beradi masjidga umuman tahorat qiluvchi kishi biror bir joyga hojatxonaga kirar ekan albatta o'zidan keyin pokiza tutish bu ham bizni bir muammolarimizdan biri man ko'p bu tahoratxona masalasida kirib aytishadi yaqinda ham shu narsani aytuvdi o'rni kelganda aytaman degandim mana o'rni kelib qoldi e, bilasizlar biz sochiq ishlatmaymiz tahoratxonada chunki majbur bo'ldik birinchidan bir kunda ikki mingta soch yuvishimiz kerak bo'ladi besh vaqt namoz uchun uni qishda yozda quritish o'ziga yarasha muammolar mayli qilardik lekin har bir odamni boshida turolmaysiz mustahabxonaga sochiqni ko'tarib kirib ketish bo'ldi keyin man oxiri aytdim qancha pul ketsa ketsin sochiq ishlatmaylik qog'oz mustahabxonani o'zini qog'ozi bor lekin tashqarida tahorat qilib bo'lgandan keyin qo'lga va oyoq artish uchun o'sha salfetkalar qilib qo'yilgan mana yaqinda bizni o'sha tahoratxonamizni xizmatkori aytyaptiki bir yoshi ulug' inson deydi bir o'ntasini qayirib oldi deydi o'zi ikkitasi yetadi yuzga ikkitasi oyoqqa yetadi o'ntasini qayirib olib doda bu qog'oz isrof bo'lyapti ha bunga nechta odam yuzini artsa bo'ladi oyog'ini artsa bo'ladi desam manga qara de deydi sani pulingga kelganmi bu deb adi deydi yo'q doda men emas bir ehsonchi olib kelib bergan lekin nima farqi bor <laughs> mani pulim ketdimi uni puli ketdimi isrof qilmaylik deyapman desam deydi jahl qilib deydi tahorat qilmayman deb chiqib ketdi deydi u hijolat bo'lyapti man noto'g'ri gapirmadimmi deb shu odamni dedim top kelish iloji bormi shu odamni dedim ko'kchani tahoratxonasiga <laughs> bir <laughs> oyda qancha qog'ozga pul ishlatishini man unga aytardim dedim qani bir oy qog'oz olib kelib bersin shu odam tahoratxonaga bir oyda <imled> bilasizlarmi biz qancha pul ishlatamiz minnat uchun aytmayapman isrofdan qo'rqib aytyapman qaysi masjidga kirsak ham shu e'tiqodda bo'laylik buni bir inson ehson deb olib kelgan ishlatsin keragicha degan keragicha ishlataylik qolganini isrof qilmaylik mandan keyin kimdir foydalansin shu azizlar unaqa masjidga borib olib masjid majburiyati bu qog'oz qo'yib qo'yish man xohlaganimcha ishlataman bu gap bizga yarashmaydi siz so'rab ko'ring domladan yoki o'sha tahoratxonachidan bir oyda qancha pul ishlatasizlar deng u bir ikki yil ham u hojatxonasiga u qog'oz olib bormaydi ana shu narsaga ham e'tibor berishimiz kerak bo'ladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislardan taala ta ta biridakarim karm albatta olloh xushxoldir xushxollikni suyadi ozodadir ozodalikni suyadi karamlidir karamni suyadi sahiydir sahiylikni suyadi bas hovllaringizni ozoda tutinglar deb hadislarda de aytdilar demak alloh taolo pokdir poklikni yaxshi ko'radi va pokiza insonlarni yaxshi ko'radi karamlidir karamli insonlarni yaxshi ko'radi alloh taolo saxiydir sahiy insonlarni yaxshi ko'radi va shu bilan bir qatorda payg'ambar poklikni gapirib turib uyinglarni pok tutinglar deb ham ishora qildilar demak musulmonni jismi libosi pok bo'lishi bilan bir qatorda musulmonni g'ayri musulmonlardan farqli yashashidagi pokizalikka ham axlatni xohlagan joyiga tashamaydi ha u qarang hozir g'arbga chiqsangiz yashiklar har xil masalan oziq ovqat bo'lsa tashiydigani boshqa temir bo'lsa tashiydigani boshqa qog'oz bo'lsa tashiydigani boshqa yana u plastmassaviy idishlar bo'lsa tashiydigan boshqa hatto ularda tashlasangiz shunday pul ham chiqar ekan axlat tashlasangiz pul ham chiqar ekan o'shani evazi ekan mayli endi ularni qiziqtirish aslida bu bizni sifatimizda lekin bechora o'sha axlat tashlaydigan joyga borsangiz endi ahvol qanaqaligini bilasiz demak bizni farqimiz shunda o'zi poklikda biz farzandimizga aytsak yani ko'p qavatlida ko'proq bo'ladi bu narsa bolam o o'sha yerda işte, musor tashiydigan joyi bor yo'lga tashlab ketmagin borib alohida o'sha şey tashiydigan joyga tasha deb o'rgating erinadi boshqa qiladida uyaladimi yo'l chetiga tashlab ketadi pashsha uymalab yo'tadi kimga ziyon o'sha yerda işte, yashayotgan insonlarga musulmonni tabiati ko'tarmaydigan narsa payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam boshqa bir hadislarida atuuu shatrul iymon poklik iymonning yarmidir dedilar qarang azizlar iymon bitta deylik shuni yarmi poklik deyapti yarmi qolgan masala deyapti bu muhim muhim masala ekanligini payg'ambar hadislarida aytdilar ana endi yuvinish borasida bir hadis keladi imom buxoriy va imom muslim rivoyat qilgan muttafaqun alayh hadisda har bir musulmon kishi har yetti kunda bir marotaba g'usul qilishi lozimdir unda boshini va butun badanni yuvishi talab qilinadi dedilar har birimiz hech bo'lmaganda haftada bu degani haftada ikki marta yuvinib qo'ysa bo'ladi bo'lmas ekan degani emas har kuni yuvinsin xohlasa lekin shunaqa insonlar bor yuvmay qo'ygadigan insonlar bor ularga aytilgan gap har birimiz hech bo'lmaganda haftada bir marta yuvinish poklanishni o'zimizga odat qilishimiz ayniqsa juma kunida juma namozi uchun g'usl qilish pokiza kiyinib xushbo'ylarni sepib sunnatga muvofiq kelishimiz chunki ko'pchilik yig'iladigan joylarga kelganimizda albatta o'zgalarni ham ehtiyot qilishimiz kerak payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam issiq kunlarning birida masidga kirdilar va masjidda ko'pchilik insonlar yig'ilgani sababli paydo bo'lgan hiddan ozorlandilar shunda ey insonlar jamoat bo'lib yig'iladigan kunda bunda juma kuni nazarda tutilyapti g'usul qilinglar va xushbo'y narsalarni surtinglar deb payg'ambar salalohu alayhi vassallam marhamat qildilar musulmon kishi boshqalarga ziynatli holda ko'rinishi xushbo'y atirlar sepishi sochlarini parvarishlashi tirnoqlarini olingan pokiza holda bo'lishi demak bizga yuqoridagi hadislardan ma'lumdir shu o'rinda musulmonning libosi borasida ham eslab o'tar ekanmiz musulmon kishi jismini pokiza bo'lishi bilan bir qatorda libosini ham pokiza va go'zal bo'lishiga e'tiborli bo'ladi yirtiq kishilar ko'rganda istehzo yoki kuladigan darajada bo'lmaydi borda shunaqa holat bizni oramizda qolishi kerak bu masala shu ba'zi insonlarga nazarimiz tushib qoladi shu paypoqni tagida yarmi yo'q kiyib kelgan shuni nima qiladi kiyib endi uni o'zi yarmi yo'q yozda paypoq kiyib kelmasa ham hech kim xafa bo'lmaydi yo'q tagi namozni siz orqasida o'qiganingizda ko'zingiz tushadida endi xohlasangiz xohlamasangiz musulmon unaqa bo'lmaydidaend kiyma shu paypoqni qish bo'lsa mayli haligi paypoqsiz namozga kirsa ham paypog'iz yo'q ekan deb hech kim kulmaydi ya'ni musulmon unaqa yirtiq yurtiq kiyim kiymaydi bo'lmasa yamoq solish ayb emas lekin bugun yamoqli kiyimni odamni ko'rmaganimizga ancha bo'ldi to'g'rimi qimmat kiyima emas arzonroq kiyinar lekin yamoqsiz musulmon inson o'zgaga kulgi bo'lmaydi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir yigitni ya'ni bir sahobani ko'rdilar kiyimlari bee'tibor bir ekanda biroz kir ekan najas demoqchi emasman kir ya'ni dog' shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam alakamalun dedilar moling bormi puling bormi dedilar u aytdiki qola naam ha molim bor ya rasululloh من أي المال دلار قنقه قنقه طبسان قد آتاني الله من الإبني إبلي والغنم والخيل. الله تعالى من جت بيرجان، قويلر بيرجان، ومن جبشكا شارباخ، خاشر شموشش حيوان لر بيرجان. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإذا آتاك الله مالا فليُرى أثر نعمة الله عليك وكرامتي. يا الله تعالى سنجد الدنيا بيرتيو. endi olloh o'sha bergan dunyoni asarini seni ustingda ko'rishni olloh yaxshi ko'radi shundoq ekan dunyong bor ekan bir yaxshi kiyim kiygin dedilar toza pokiza insonlar ko'rganda masshaalloh chiroyli kiyinibdi qani man ham shunaqa kiyinsam deydigan bu yerda riyo ketmayapti falon firma to'g'risida gap ketmayapti pulingiz bo'lsa chiroyli kiyining pulingiz bo'lsa yaxshisini kiying bo'lmasa holatingizga qarab lekin islom hech qachon dunyosi bor insonni yomon kiyib olsin demagan hazrati umar roziyallohu anhuning kiyimidagi yomonlik yo'qligidan bo'lgan u mana bu yerda bizga o'xshab qishki yozgi bahorgi kuzgi kiyimlar bo'lmagan bizda hozir har bir bitta mavsumga necha xil tufliga mos shimga mos kiyimimiz bor ya'ni aksarimizda ularda u narsa bo'lmagan ana shu ma'noda aytilyaptiki agar kiyim bo'lsa dunyo bo'lsa yaxshi kiyining chiroyli kiyining chunki bu islom shiorlardan biridir ba'zi hukamolar aytgan ekanki kimda kim kiyimini pokiza tutsa uning g'ami kamayadi kimda kim o'ziga kim shirinlik surtib yursa atir sepib yursa uning aqli ziyodalashadi deb xulosa qilgan ekanlar ya'ni bu hayotda bo'lganki shu narsa shuni xulosa qilib hukamolar biz shuncha o'ttiz qirq yil yashab bildikki chiroyli va go'zal pokiza kiyim kiygan insonlarda g'am kam bo'ladi va to'g'rida o'zi agar g'ami bo'lsa inson kiyimiga ham e'tibor bermay qo'yadi va doim o'zini atiris sepib shirin bo'lib yurgan inson esa aqli ziyoda bo'ladi deb xulosa qilgan ekanlar aziz dindoshlar musulmon kishi nafaqat o'z hovlisini balki ko'chasini va yon atrofini ham toza bo'lishiga harakat qiladi musulmon o'rinsiz joyga joyi bo'lmagan joyga axlat tashlamaydi balki o'zgalar tashlagan bo'lsada o'sha joyda man yashaymanku deb haligi axlatni oliborib joyiga tashlaydi birovniki bo'lsa ham atrofni obod qiladi imkoni bo'lsa o'zi va o'zgalar foydasi uchun ko'chat qadaydi uning niyati shu bu ko'chatni qadar ekanman ertaga meva bersa qush yeydimi qumursqa yoki inson yoki hayvon u men uchun sadaqa deydi ham o'sha yashab turgan joyini obod bo'lishini xohlaydi ham bir kun mevasidan o'zi yeyishini xohlaydi va hadisda aytilingandek uni kim yesa o'sha ekkan insonga sadaqa degan niyat bilan ixlos bilan musulmon kishi ko'chat qadaydi aslida musulmonni ko'chat ek deb majburlash shart emas joy bo'lsa bir qarichi yeri bo'lsa o'sha yerga gul ekadi bir daraxt ekadi obod qilishlikka harakat qiladi bu esa sizu bizning sifatlarimizdandir taassufki ba'zi joylarda chiqindilarni suvga otish yo'l chetlarida qoldirib ketish hatto chiqindi tashlaydigan joyga borib yo'liga tashlab ketish kuz faslida esa daraxtlardan to'kilgan barglarni to'plab yoqish eng zararli ishlardan biri hisoblanadi azizlar to'g'ri mana yoshi ulug' insonlar o'tirishibdi bulardan biz eshitganmiz avvallari kran degan narsa bo'lmaganda endi ariqdan suv ichilngan hali hamo shu ariqni suvini ichib ariqqa non botirib yegan insonlar oramizda o'tirishibdi ular yetmish saksonga kirgan insonlar endi uni ko'rganlar ham yani o'tirishibdi to'g'ri bugun alhamdulillah aksar joylarda uyimizga suv kirgan ariqdan biz ichmayapmiz ariqqa non botirib yemayapmiz bu degani endi ariqdagi suvni qiymati yo'q degani emasda oldinlari deyishadi ariqqa biror bir kishi axlat tashlagan ko'rib qolinsa o'sha mahallada shu odam bilan gaplashmay qo'yilar ekan san inson emassan ekan biz ichiydigan suvga axlat tashlading ekan qarang qanaqa odamlarda e, tushuncha bo'lgan hozirchi taassuf hammomini ham o'shanga o'tqazib qo'ygan e, ba'zida olloh asrasin undan yomonini ham o'shayqga o'tkazib qo'ygan e, suv pokizalabyuboradi yetti dumalasa pok bo'ladi fatvosi bor bularni demakdiki man suvni buzdim tabiatini buzdim bundan kimdir foydalanadi hozir ham mana man kursdoshim quvada turadi ariqdan suv tushadi shundan oldidan ariq o'tgan top toza tegi ko'rinib turadi shu suvdan olib ichadi shu suvdan kir yuviladi shu suvdan tahorat qilinadi hozir ham bor ba'zi bir viloyatlarda ba'zi bir qishloqlarda qarangki musor tashlasang axlat tashlasang axlatdek xor bo'lgin degan so'z bizga emas <myslmanlar> ay ayb bizga musulmonlarga musulmonga u gapni aytib qaytarish ayb yozib qo'ygan shtraf tashlasang bir million shtraf ikki million shtraf nimaga tashiydida aytishinglar mumkin qori aka musulmonlar tashamaydi g'ayri musulmonlar deyishinglar mumkin yo'q man ham sizlarga o'xshagan insonman man ham ko'p qavatlida ham yashaganman yerli hovlida ham yashayman ko'rganmiz biz ham unaqa siz aytayotgan insonlar hargiz ko'chaga tashlab ketmaydi olib borib itini sudra bo'lsa ham mуsor <laughs> moshinga musor tashiydigan joyga tashlab keladi ular bizni ko'rib o'zbeklarni ko'rib musulmonlarni shu ishni qilib nimaga bunaqa qilasan deb bizni ustimizdan kuladi unaqa emas bor oramizda ana shu ma'noda bugungi jumadan siz biz bir ibratlanib uyimizga ahlimizga farzandimizga aytadigan va amal qiladigan ishimiz shu bo'lsin jismimizni pok tutaylik shayton yaqinlashmaydi libosimizni pokiza tutaylik bizga shayton yaqinlashmaydi yashayotgan joyimizni pokiza tutaylik baraka kiradi ko'chamizni toza tutaylik mahallamiz obod bo'ladi imkonimiz bo'lsa insonlarga foyda beradigan bir ko'chatlarni ekaylik bo'lmasa ziyonimizni yetkazmaylik va farzandlarimizga zohiriy va botiniy najosatlardan xoli bo'lishni o'rgataylik va farzandlarimizga mana shu ish mutloq musulmonlarga zid bo'lganligini ham o'rgataylik ana shunda inshaalloh bugungi jumadan manfaatlangan bo'lamiz alloh taolo barchalarimizni aytganlarimiz va eshitganlarimizga amal qilishimizni o'zi nasib ro'za aylasin yurtimizni tinch xalqimizni hayotini farovon qilib pokizalikda peshqadam hamma narsada changda ham boshqada ham hammasi yaxshi bo'lib bizni ham ko'p odamlar havas qilib keladigan bir yurtga aylantirsin bu narsaga bee'tibor bo'lganlarga alloh insof rushda hidoyat ato ilasin va siz biz mo'min musulmonlarni o'zgalarga bu amalda namuna aylasin va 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 axiru robbil alamin sallallohu alayhi alihi ajmain v